8 yoshli samanda tandirning o'ng tomonida turib, opasi mag'firat yopayotgan nonlarga chop urib turarkan, tez-tez devor osha qir tomonga ko'z tashlab qo'yardi. Bolakayning besabr bo'layotganiga sabab bor albatta. Chunki Samandar tengi 7-8 chog'li bola, mana salkam 1 soatdan beri qir orqasidagi yalanglikda to'p tepishmoqda. Qani endi opasi ham tezroq nonlarini yopib bo'lib, ukasiga ketaver deb ishora qilsa-yu, Samandar ham qanot chiqargudek teshik tosh tomonga yugursa. Bugun Samandar tengi bolalar o'zlaridan 2 yosh katta ikromlarning jamoasiga qarshi maydonga tushish kerak edi. Sinfdosh Abdulazizning uni chaqirib ketganiga ham 2 soatcha bo'ldi. Samandar o'shandan beri opasining ko'ziga mo'ltirab qaraydi. Aksiga olgandek, bu yoqda opasi erta bilan qorgan xamir haligacha oshgani yo'q. Ukasining bezovtaligini ko'rib turgan Mag'firat 2-3 marta xamir tog'ori ustiga yopilgan ko'rpachani ko'tarib, xamirdan ozgina olib hidlab ham ko'rdi. Lekin nima qilsin, xamir hali oshmabdi. Shuning uchun ko'rpacha ustiga yana bitta ko'rpachani tashladi-da, o'z ishi bilan mashg'ul bo'ldi. Samandar esa xamirning qachon oshishi va qachon non qilib yasalishini kutib o'tiraverdi, o'tiraverdi. Bolakayning xayolida naq bir asr o'tib ketgandek bo'ldi o'zi ham. Nihoyat, Mag'firat opasi hovliga chiqib, oldindan o'tin solib tayyor qilib qo'ygan tandirga o't yoqib keldi. Keyin ko'rpachalarni tog'ora ustidan olib, suprani avaylabgina yoydi. So'ngra tog'oradagi xamirdan ipchillik bilan uzib-uzib olib supraga tashlay boshladi. Samandar bu jarayonni juda yaxshi biladi. Hozir opasi deyarli bir xil kattalikda uzilgan xamir bo'laklarini zuvola qiladi. Albatta, Mag'firat Samandardan kulcha yegisi kelayotgan yoki kelmayotgani haqida ham so'raydi. Va shundan so'ng bitta zuvolani bo'lib, kichik-kichik kulchalar yasaydi. Keyin zuvolalarni yoyib savatga teradi. Ungacha Samandar tandir boshiga borib, chala yonmasligi uchun o'tinlarni turtib-turtib turadi. So'ngra opas savat bilan chiqib, nonlarni tandirning o'ng tomoniga qo'ygach, kosovni ukasining qo'lidan olib, tandirdagi cho'g'ni o'rtaga to'playdi. Keyin tandir devori oqarguncha oshxonaga borib, kichikroq paqirda suv keltiradi. Shundan so'ng boshiga onasining katta ro'molini bo'yni aralash o'raydi-da, o'ng qo'lining tirsagigacha yeng taqadi. Samandar nonlarning ustiga navbati bilan cho'p uraveradi. Opasi har safar issiq tandirga boshini kiritib nonlarni yopaveradi. Shu tariqa 14-15 ta non hamda kulchalar tandir ichidan joy oladi va opasi tandirning og'zini yopib qo'yadi. Endi oradan ma'lum vaqt o'tishi kerak. Qolgani oson. Mag'firat opasi nonlarning rang olishini kuzatib turadi va chelakdagi suvdan kaftiga to'ldirib-to'ldirib, sal-pal qizara boshlagan nonlarga sepadi. Bir pasdan so'ng nafaqat hovlini, balki butun qishloqni yoqimli non isi tutadi. Lekin Samandarning ishi hali tugamaydi. U ton nonlar pishib, savatdan joy egallaguncha kutib turish kerak. Chunki ba'zan tandirdagi o't ko'plik qilib, nonlar kuyib qolishi mumkin. Shunday hollarda Samandar opasining imosi bilan tandirning har ikkala teshigini ochadi. Opasi bo'lsa qo'liga kosov olib, cho'g'ni teshikchalar tomon suradi-da, taftni biroz kamaytiradi. Bu yog'i bayram. Chunki tandirdan eng avval Samandarga atalgan kulchalar chiqadi. Bolakay esa ikki qo'liga bittadan kulchani oladi-da, opasining hozir tandirning cho'g'iga suv qo'yaman. Bir pasta qaynaydi. Choy ichib ketasan. Degan so'zlariga e'tibor ham bermasdan qirga o'rtoqlari futbol o'ynayotgan yalanglik tomonga yuguradi. Bu safar ham shunday bo'ldi. Samandar opasi tandirdan uzib, savatga tashlagan ikkita qaynoq kulchani qo'liga olib yugura ketdi. Shu chopganicha hovlisidan 300 metrcha naridan oqib o'tadigan ariqqacha to'xtamay bordi.
Keyin qo'llardagi kulchalarni ariq yoniga qo'yib, boshini oqar suvga tiqqancha yutoqib suv icha boshladi. Hoy bola, sekinroq ich, bo'lmasa hozir ariqdagi suv to'xtab qoladi, dedi kimdir shu payt. Samandar ariqdan boshini ko'tarib, yalt etib ovoz kelgan tomonga qaradi. Yengi kalta ko'ylak, tizzalari oqarib ketgan jinsi shim kiygan, notanish bir yigit, saman o'tining jilovini tutgancha kulimsirab turibdi. Assalomu alaykum, dedi Samandar notanish yigitga qarab. Va alaykum assalom ukam, yaxshimisan? Samandar bu savolga javob bermay, o'zini go'yoki kulchalarini suvga botirish bilan andarmondek ko'rsatdi. Isming kim hoy bola? Deb so'radi birinchi savoliga javob ololmagan yigit. Otining jilovini bir qo'lidan ikkinchisiga o'tkazar ekan. Endi bu savolga javob bermasa bo'lmaydi. Samandar. Oho, zo'r isming bor ekan-ku. Men ham shu bolaning ismi Samandar bo'lsa kerak deb o'ylab turgandim, dedi notanish yigit tag'in kulimsirab. Keyin bolakayning hayron bo'lganini ko'rib, so'zlariga izoh berdi. Mening ham sen tengi jiyanim bor. U ham senga o'xshab boshini suvga tiqib, kelayotgan suvni to'xtatib qo'yay deb shoshilgancha suv ichadi. Ismi Samandar. Qaysi qishloqdansiz? Deb so'radi bu safar bolakayning o'zi. Bu yerdan ko'rinmaydi. Ancha uzoqda. Kuldi yigit. Uzoq bo'lsa ham aytavering. Bizlar ham uncha-muncha joylarni bilamiz. O'zini xuddi kattalardek tutib javob qildi Samandar. Oho, zo'rsan-ku. Oltinsoyni bilasanmi? Bilaman. Kichkinaligimda 2 marta otam bilan tivit echki olib kelishga borganmiz. Ha, demak, hozir sen katta yigitsan. Shundaymi? Albatta. Hatto qo'y echkilarimiz uch daraga ketib qolsa ham, bir o'zim borib qaytarib kelaman-ku, dedi Samandar g'urur bilan. Unda sen haqiqatan katta yigit ekansan-da. Uch daraga ketayotganingda yo'lingdan bo'ri chiqib qolsa nima qilasan? Qo'rqib orqangga qarab qochmaysanmi? Ey aka, bo'ri sizlarning oltin soylaringizda bo'lmasa, bizda bo'ri tugul shoqol ham yo'q. Oxirgisini ham o'tgan yili qishda otam otib kelgan. Zo'r-ku, o'tgan yili qishda otang yana nimalar otib kelgan? Bo'ldi bitta bo'ri. Shundan keyin otam kasal bo'lib qoldi. Hozir shahardagi shifoxonada davolanyapti. Chatoq bo'pti-ku. Ancha bo'ldimi davolanayotganiga? Bilmadim. U paytda men hali maktabga chiqmasdim. Bu gapdan keyin yigit biroz o'ylanib qoldi. Keyin otini yetaklagancha Samandarning oldiga kelib bolakayga qo'l uzatdi. Qani, tanishib qo'yaylik. Ismim Rustam. Oltinsoydanmi? Bu gapdan so'ng Samandar ham Rustamga o'ng qo'lini uzatdi. Samandar bobo Murodov. Shu yerlikmi? Samandar, men 3 kundan beri ikki orqa oyog'ida oq-qora yo'l-yo'l chizig'i bor biyamizni qidirib yuribman. Yonida 2 yoshli oppoq toyi bilan hali yoshiga ham to'lmagan ola qashqa toychog'i ham bor. Mabodo qo'ylaringni boqqani chiqqaningda shu atroflarda ko'zing tushmadimi? Deya so'radi Rustam bolakayning ko'zlariga tikilib. Yonida 2 toyi bor deysizmi? Savolga savol bilan javob qaytardi Samandar. Ha, 2. Bittasi oq, bittasi ola. Rustamning gapi og'zida qoldi. 2 toyi bilan yurgan baytalni o'tgan kuni 3 qo'lning qo'rig'ida ko'rgandim, dedi Samandar uning gapini bo'lib. Qayerda, qayerda? 3 qo'lning qo'rig'ida. Keyin adashmasam, Sayfiddin boboning otlariga qo'shilib, Kenjaboy kamardagi bug'doyga qarab ketdi-yo. To'xta, to'xta uka, sal tushuntiribroq gapirginda. Hali aytgan qo'rig'ing qayerda? Kenjaboy kamaring qayer? Dedi biyasining daragini eshitgan Rustam ich-ichidan xursand bo'lgancha. Men bilan u anavi qirga chiqsangiz, qo'riqni ham ko'rsataman, Kenjaboy kamarni ham. Qani yuring, deya xuddi kattalardek oldinga tushib yo'l boshladi Samandar. Va biroz yurgach, ortiga o'girilib Rustamga qo'lidagi kulchaning bittasini uzatdi.
külçe yeng. Hozir gene tandırdan üzülgen. Ükem bor musan? Özüyem sen bilen tanışkanımdan beri külçenge karayman. Bittasını berar miken de. Hiç indemeysen. Dedi Rüstem özünün kursant bolganını yaşırmay. Lekin bu külçe çişimnin orasıda kalıp ketadımı deyman da. Peki örge iştahını açkanım koladı. Samandar zirek bola yedi. Yigitnin nima demokçiligini darro tushungan bo'lsa da, usmoqchilab dedi. Balki otingizga suv bilan arpa ham kerakdir. Bu gapdan so'ng Rustam mazza qilib kuldi. U yoshgina bolakayning bunchalik topib gapirishini kutmagandi. Arpa kerak emas-ku, lekin bitta non olib kelsang yomon bo'lmasdi, dedi yigit kulgidan o'zini bazor to'xtatdi. Men non yeyotgan paytim bechora ot ham sal dam olardi da. Bo'ldi aka, siz sekin mana shu qirga qarab chiqavering. Men g'ir etib uyga boraman da non olib qaytaman. Dedi bu safar Samandar jiddiy tortib. Va Rustamning javobini ham kutmay uyga qarab chopib ketdi. Rustam ko'p kutmadi. Bolakay ko'rsatgan qirga chiqqanda hamki, pastda Samandarning qorasi ko'rindi. Uning bo'ynida durbin, bir qo'lida choynak, ikkinchi qo'lida tugunch bor edi. Rustam otining arqonini uzun qilib tashladi da, issiq non yeb, ustidan qaynoq ko'k choy ichdi. Butun badani terlab rossa maza qildi. Va shundan keyingina durbin bilan allaqayerlarga qarab turgan bolakayga rahmat aytdi. Qarang, u anavi terakzorni ko'ryapsizmi? O'sha terakzorning o'ng tomonidagi qirnichi, dedi Samandar Rustamning diqqatini o'ziga tortib, qo'li bilan ancha uzoqdagi yam-yashil terakzorni ko'rsatarkan. Ko'ryapman, xo'sh, bolakayga savolomiz tikildi Rustam. O'sha qirning narigi tomoni Kenjaboy kamar deyiladi. Baytalingizni shu tomonga ketayotganini ko'rgandim. Kamar bo'lgani uchun ham bu yerdan ko'rinmaydi. Lekin u tepadagi teshik toshga chiqsangiz, deya qo'li bilan tog' tomonga ishora qildi Samandar. Hamma yer ko'rinadi. Unda durbiningni berib tur. Men otimni shu yerda qoldirib teshik toshga chiqib kelaman. Dedi bolaning kattalardek so'zlarini dona-dona qilib gapirishidan hayron bo'lgan Rustam. Bo'ldi aka, kerak bo'lsa durbinni ham beramiz. Otingizga suv bilan yem ham beramiz. Faqat bir shartim bor. Deya Rustamga qaradi Samandar. Biyangiz topilgandan keyin ergashib yurgan toylaridan bittasini menga sotasiz. Bo'ldi ukam, biya bilan toylari topilsin, bittasini senga suyunchiga berib ketaman. Dedi Rustam kulib. Men siz bilan hazillashmayapman. Suyunchiga bermaysiz, sotib olamiz. Xudo xohlasa, otam tuzalib kasalxonadan chiqib kelsa, keyin menga ot minishni o'rgatadi. Nasib qilsa, katta bo'lsam men ham xuddi zoir chavandozdek polvon bo'laman. Rustam nurotalik zoir chavandozning nafaqat dovrug'ini eshitgan, balki o'zini ham tanirdi. Mard, tanti, halol inson. Shu sababli bolakayning aqliga yana bir bor qoyil qoldi-da, durbinni olish uchun qo'l cho'zdi. Rustamga bo'ynidagi durbinni bergan Samandarning futbol o'ynash ham esidan chiqib, ot bilan andarmon bo'lib qoldi. Oradan bir soatcha vaqt o'tdi. Teshik toshga ketgan Rustam qaytib keldi va "Sen aytgan kamarda birorta ham jonivor ko'rinmaydi. Balki boshqa joyga ketganmikan?" deya hamon otning atrofida girdikapalak bo'layotgan bolakayga savolomuz tikildi. Rustam aka, agar otlaringiz rostdan ham Kenjaboy kamarga borgan bo'lsa, unda bug'doyga tushgani aniq. Agar bug'doyga tushgan bo'lsa, demak, Nurali fermer ularni punktga olib borib qamagan. Dedi Samandar kattalardek fikr yuritib. Tushunmadim. Fermerning bug'doy zori bilan sen aytayotgan punktning bir-biriga qanday aloqasi bor? Bolakay aytgan gaplardan hech nima tushunmay yelka qisdi yigit. Juda bordi. Nurali fermer bug'doyiga tushgan qora mol bormi, ushoq mol bormi, yilqi bormi, hammasini haydab borib o'sha punktga qamaydi.
Bir marta qo'shnimiz Toshpolat boboning sigirlarini ham qamab qo'ygan, dedi Samandar. Unda menga o'sha punktni ko'rsat. Tez borib xabar olay, deya ko'zlari yondir ustamning. Ana va kichkina qishloqni ko'ryapsizmi? Deb so'radi bolakay. Rustamga qo'li bilan 8-10 chog'li uyi bor qishloqchani ko'rsatib. O'sha qishloqdan to'g'ri tepaga qarab yursangiz, toshdan qurilgan imorat keladi. Uni ham ko'rdingizmi? O'sha yer bir paytlar safxozning punkti bo'lgan. Shuning uchun hozir ham punkt deymiz. Tushundim, ukam, tushundim, dedi Rustam bolakayning javobidan mamnun bo'larkan. O'zi sening ismingni o'zgartirib, Samandar emas, ensiklopediya deb chaqirish kerak ekan. Lekin to'g'risi bu gapingizga tushunmadim, deya ko'zlarini pirpiratdi Samandar. Mayli, hozircha tushunmay tura qol. O'zi shundoq ham rosa aqlli bola ekansan, dedi Rustam kulib va uzangiga ham oyoq qo'ymasdan bir sakrab otga mindi-da Samandarga qo'l uzatdi. Omadingni bersin ukam, katta yigit bo'l. Rustamning otga chaqqonlik bilan minganini ko'rib, og'zi ochilib qolayozgan Samandar indamay qo'l tutdi. Rustam bolakayning qo'lini salgina siqib qo'yarkan so'radi. Nonlarni kim yopgandi? Rosa shirin ekan. Opam yopgan. Mag'firat opam yopgan nonlar doim o'zi shirin bo'ladi, dedi Samandar. Opanga rahmat aytib qo'y. Agar otlarim topilsa, qaytishda ham qishloqlaringdan o'taman. Topilmasa, unda mana shu qator qishloqlardan so'rab-so'rab, Qora tog'ga qarab ketaman, dedi Rustam negadir birdan ko'zlari chaqnab. Agar otlaringiz topilsa, unda bitta yarimtadan bozorchilarning yo'li qaysi deb so'rang. O'sha yo'l Oltinsoyga olib chiqadigan eng yaqin yo'l. Langar bilan yurib ovora bo'lmaysiz, otam aytgan, dedi Samandar. Rustam bolakayga qayta-qayta rahmat aytib, punktni mo'ljal qilib ketdi. Oradan 2 oy o'tdi. Bu orada Samandarning shifoxonada og'ir kasal bo'lib yotgan otasi tuzalib uyga qaytdi. Otasining so'zlariga qaraganda, notanish bir yigitning shifoxonada unga juda naf tekkanmish. Ya'ni, uncha-munchaga topilmaydigan, chet elda ishlab chiqarilgan qimmat dorilarni topib, unga tekinga berganmish. Avvalo Allohning xohishi. Qolaversa, ana shu dorilarning kuchi bilan otasi sog'ayib ketibdi. Kuz kelib, kunlar ancha sovib, qirning ortidagi yalanglikda bolalar futbol ham o'ynamay qo'yishdi. Samandar bo'lsa, odatiga ko'ra bo'yniga otasining durbinini osib oladi-da, har kuni bir marta qir ustiga chiqib atrofni kuzatadi. Shunday kunlarning birida uning ko'zi uzoqdan chang ko'tarib kelayotgan ikkita oppoq yengil mashinaga tushdi. Mashinalar to'g'ri Samandarlarning qishlog'i tomon kelishardi. Bolakay o'zicha Toshpolat bobolarnikiga mehmonga kelayotganga o'xshaydi, deb o'ylab, mashinalarga uncha e'tibor bermadi. Ammo bu safar Samandarni hayron qoldirib, mashinalar ularning uyi yaqiniga, to'g'rirog'i, qo'shnisining uyi yoniga kelib to'xtadi. Yengil mashinalardan 6-7 chog'li erkak ayol tushib, bir nimalarni o'zaro gaplashishdi. Samandar esa o'sha qirda o'tirardi. Shu payt yonidan, "Ha, Samandar, Rustam akam suyunchini ham nasiya qilib ketdi deb yuribsanmi?" degan baland ovoz keldi-yu, bolakay cho'chib tushdi. Qarasa, oppoq ot yetaklagan Rustam turibdi. "Assalomu alaykum, Rustam aka," dedi Samandar kulib. "Alaykum assalom, ukajon. Yaxshimisan?" "Zo'rman, Rustam aka, zo'rman. Dadam tuzalib uyga keldi," dedi quvonchi ichiga sig'magan Samandar. "Biz ham Bobo Murod akaning tuzalib ketganini eshitib, bir hol so'ray deb Oltinsoydan keldik-da, Samandar polvon," dedi Rustam ko'rishish uchun qo'l cho'zarkan. Samandarning ismi yoniga birinchi marta polvon so'zi qo'shilib aytilishi edi. Bu bolaga xush yoqib rosa xursand bo'ldi. Buni sezgan Rustam, "Qani Samandar polvon, mana bu oq otingizning jilovidan tutib, bir uyingizga qarab yo'l boshlang-chi," deya kuldi.
Samandar shoshib qoldi. U Rustamning rost gapirayotganini ham, hazillashayotganini ham bila olmayotgandi. Nima? Nima dedingiz? Dedi bolakay turgan joyidan oyog'ini uzolmay. O'shanda Xudo xohlasa, otlarim topilsa, toylardan bittasini mana shu bolaga suyunchiga beraman deb niyat qilgandim. Aytgancha, o'sha kuni otlarni sen aytgan punktdan topa olmadim. Odamlardan so'rab surishtirsam, jonivorlarni Nurali fermer quvib, Qora tog'ga o'tkazib yuborgan ekan. O'sha yoqdan salkam Sintobdan topib keldim. Shunga senga bittasini suyunchiga olib keldim. Qani, endi uyga boshla. Yoki yana o'tgan safargidek qirda mehmon qilib, kuzatib qo'ya qolasizmi, polvon? Lekin men shunday qilsang ham roziman, deya kuldi Rustam. Quvonchi ichiga sig'may ketayotgan bolakay oq otning jilovini tutgancha yo'l boshladi. Ularning xuddi aka-ukalardek qirdan tushib kelayotganini ko'rganlar esa hayron qolishdi. Samandar uyga yaqinlashgach, yengil mashinadan tushgan mehmonlarga salom berdi-da, otni hovliga olib kirib, o'rtadagi qoziqqa bog'ladi. O'zi esa xursandchiligini baham ko'rish uchun opasining yoniga qarab chopdi. "Ha, ukajon, biznikiga oq otli shahzodani boshlab kelyapsanmi?" deb so'radi ularning qirdan tushishini hovlida kuzatib o'tirgan Mag'firat. "Ha, oq otli shahzodani boshlab keldim, lekin u otini menga berdi," dedi bolakay xursand bo'lib, Mag'firat opasining yuzi anordek qizarib ketganiga e'tibor ham bermasdan. Oradan 10 kuncha o'tib, samandarlarning uyi yonida oppoq mashina to'xtadi va ulovdan katta-katta tugun ko'targan ayollar tushdi. Bu ayollar sovchilar bo'lib, ular otasi betobligi sababli 3 yil avval fotihasi buzilgan va o'shandan beri hech kim sovchi qo'ymayotgan Mag'firatni Rustamga so'rab kelishgandi.